Assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari va bizning kanalimizning aziz mehmonlari. Sarmog'oybonni ko'rishtirganimdan behad xursand. Bugungi yangiligimiz, bugungi dasturimizning asosiy mavzusi bizning asosiy jamoamiz O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida bo'ladi. Xabaringiz bor, O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 va Osiyo Kubogiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ya'ni Osiyo Kubogi 2023 ga. Ushbu bellashuvga yaxshi tayyorgarlik ko'rish uchun O'zbekiston milliy terma jamoasi xorij yig'ini, ya'ni Birlashgan Arab Amirligini Dubay shahrida o'tkazadi. Ushbu sana 8-fevraldan 18-fevralgacha. Ushbu yig'inga barcha futbolchilar ro'yxati tuzilgan va ushbu mobaynida, yig'in mobaynida 3 nazorat uchrashuvi o'tkazadi. Bugungi yangiligimiz mana shulardan iborat. Siz yaxshilab joylashib oling, biz esa boshlaylik. Hurmatli futbol ishqibozlari, sizlarga bir narsa qaratmoqchimanki, O'zbekiston futzal terma jamoasi 2-chi va 3-chi kunlari Argentina futzalchilari bilan o'zaro o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazishdi. Va 2 o'yinga hisobida ham 1-0 hisobda minimal hisobda mag'lubiyatga uchrashdi O'zbekiston futzalchilari. Ha, bundan nima deyish mumkin, deyishingiz mumkin. Lekin Argentina futzalchilariga, jahon chempionlariga kuchli raqobat qilish bu futzalchilarimizni albatta yutug'i. Bu futzalchilarimizga minnatdorchilik bildirib qolamiz va futbol assotsiatsiyasiga respekt deb aytib qolamiz. Endi esa millionlar o'yini futbolimizda nimaga? Ha, milliy terma jamoamiz ham 8-dan 18-da Dubay shahrida xorij yig'inlarini o'tkazadi. Ushbu yig'inda O'zbekiston milliy terma jamoasi o'z jamoasini salohiyatini ko'rib olishdan 3-ta jamoa, ya'ni bitta milliy terma jamoa va 2-ta futbol klublari bilan o'zaro o'tkazishadi. Keling, birinchi jamoa bilan tanishtirsam. Birinchi bu jamoa Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrining Zenit futbol klubi. Zenit xabaringiz bor, Rossiyani yoshi kattadan tortib, umuman Rossiya futbol qiziqadiganlar Zenit deganda bir kuchli bir jamoani anglatadi. Ha, terma jamoa ushbu o'yinda o'zini Zenitga emas, Zenitdan masterclass olishi mumkin. Endi esa 2-chi nazorat uchrashuvi. 2-chi nazorat uchrashuvi bizning doimiy raqiblarimiz Iordaniya terma jamoasi, ya'ni milliy terma jamoasi. Lekin hozirda Iordaniya milliy terma jamoasi buni salohiyatini bilib, hattoki hozir biz, siz va men o'zimizni O'zbekiston milliy terma jamoasining kuchini bila olmaymiz. Chunki hozirda pandemiya sababli ko'p futbolda orqa chekinish bo'ldi. Shunday ekan, ushbu o'yin nazorat uchrashuvi bir mavhum o'yin bo'ladi. O'yin davomida ko'rishimiz mumkin. Bizning 3-chi va nazorat uchrashuvi bu Shaxtyor. Ha, yana xayolingizga keldimi? Shaxtyor deganda ko'p futbol ishqibozlari Ukrainani Shaxtyor futbol klubi xayoliga keladi. Yo'q, bu Shaxtyor Jasur Yaxshiboyevning ishtirok etgan, u yerda chempionga aylangan jamoa Shaxtyorning Soligorsk jamoasi. Ya'ni Belarusiyaning jamoasi. Ha do'stlar, ushbu 3-ta nazorat uchrashuvida biz O'zbekiston milliy terma jamoamizni salohiyatini bilib olamiz. Endi do'stlar, bu yig'inga qaysi futbolchilarni kiritilgani haqida bir gaplashib o'tamiz. Men esa ro'yxatni sizlarga o'qib ishtiraman. Marhamat, eshitinglar. O'zbekiston milliy terma jamoasi Vadim Abramov quyidagi 25 futbolchilik ro'yxatini tuzdi. Keling, birinchi bo'lib darvozabonlar. Darvozabonlar: Abduvohid Ne'matov, Nasaf, Botrali Erkashev, Qo'qon 1912, Javohir Ilyasov, Lokomotiv futbol klubi va bizning eng ishonarli umid qiluvchi bizning himoyamiz Husniddin Aliqulov, Nasaf, Igor Golbin, Navohor, Islomjon Qobilov, Lokomotiv, Ibrohim Xayil Yo'ldoshev, Paxtakor,
Hoca Kibar Alijonov, Paxtakor, Murod Xolmuhammedov, Qo'qon 1912, Farrux Sayfiyev, Paxtakor, Sanjar Qodirqulov, Lokomotiv, Islom To'xtaxo'jayev, Shinyan Urban, Xitoy. Endi esa yarim himoyachilarimiz. Lutfulla Durayev, Bunyodkor, Odil Ahmedov, Tianjin Teda, Xitoy, Aziz Turg'unboyev, Paxtakor, Hojimat Erkinov, Paxtakor, Obek Bozorov, Nasaf, Odiljon Hamrabekov, Paxtakor, Akmal Mazgavoy, Nasaf, Nurulla To'xtasinov, Bunyodkor, Vagiz Galilulin, Neftchiximik, Rossiya, Husnuddin G'afurov, AGMK, Oybek Rustamov, Qo'qon 1912 va 2 hujumchimiz, Temirxo'ja Abduxoliqov, Lokomotiv va Mirjaxon Murahmadov, Bunyodkor futbolchilarni ro'yxatga olgan. Ushbu terma jamoa ro'yxati ba'zi futbolchilarni ham yana mana shu ro'yxat bo'lishiga 100% ishongan. Yana o'sha futbolchilar, yana o'sha Qodirqulov, yana o'sha Lutfulla To'rayev. Shukurki, yana o'sha Sergeyevlar yo'qligi. Vadim Abramov shu milliy terma jamoa tuzganda nima uchun yoshi katta futbolchilarni terishi hayratda qoldiradi. Do'stlar, bu terma jamoani o'yini tomosha qilamiz. Lekin nima bo'lganda ham biz milliy terma jamoamizga faqat omad tilab qolaylik. Olg'a do'stlar. Va biz bilan qoling, sizlar bilan xayr deb qolaman. Thank you.